Nurik Studio, yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlarga yangi ayiqlarni olib keldik. Agarda sizlarga beshik to'y, sunnat to'y va tug'ilgan kunlar ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsinlar, chiroyli qilib animatorlar bilan tug'ilgan kunimizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Tayyorlik hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Orzu to'yxonasida xizmatdamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum Nurik Studio bilan tabrik loyihamiz, 3-chi tabrik loyihamiz. Xudo xolasa Moskvadan qizi keladi, 2 yil deganda ketgan ekan, surpriz qilib beringlar dedi. Bizlarni ko'rib turadi ekan muxlislarimiz ekan. Rahmat e'tibor uchun. Xudo xolasa chiroyli qilib Nurik Studio o'tkazib beradi. Onasini tug'ilgan kuniga ketgan ekan, onasi yuzga kirsin, sovuq bo'lsin. Xudo xolasa onasini surprizlarni xudo xolasa chiroyli qilib bizlar o'tirib beramiz. Onamizning ismi Dona ekan. Umr yoshlari uzoq bo'lsin, yuzga kirsin. Qizi xudo xolasa soat 4 larda Urganish aeroportiga kelib qo'nadi. Xudo xolasa bizlar chiroyli qilib kutib olamiz. Onasiga surprizlar vobshe chiroyli. Gullar, tortlar, sirg'alar, sepichkalar va yuziklar bilan podarklarni olib kelgan ekan. Qizi ham yaxshi ko'rar ekan onasini. Hamma ota-onalarimiz omon bo'lsin. Hamisha baxtina sog' bo'lsin, o'ynab kula bersin. Endi ona degan balasini qattiq yaxshi ko'radi. Xudo xolasa Nurik Studio shuni sizlarga ko'rsatib beradi. Hammaga omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Musofirlarga ishlaringizga omad. Agar sizlarga tabriklar kerak bo'lsa Pastdagi nomerga telefon qilsanglar, sizlarning ham tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Instagram kanallarimiz bor, obuna bo'lib qo'yasizlar. Yangi videolarimizni kuzatib borasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Charchamay keldingizmi axir? Ha,
نفتح فيهم وف عليهم باب كبير نسيت للرافق لنصاحب حد نعيش بروحي كيف نطير نسمعهم كيف ندير اللي نزرع فيهم زينات نحصدهم هم Bu pazargüler kızınızdan çıvaylı tuğutlar güllerde karşılayın. Sizde katlı yaş koyduk ya şuna ait koydu güzel geldi. Al tebrikler kulağınız. Bugün senin doğan günü ben seni jası görüm. Mama canım mama. Gülüfer kızınızdan sırda altınlar sizge. Bu da ayım şimdi altınlar bu başını bürün. Tebrikliğimiz karsekler. Ana sizde anlık koyun alıyorlar sizge nasıl bilirsiniz var. Kalkınız razı verin bu. Sırasında mama şuna mama mama sen abi hayran mama bugün senin doğan günün ben seni jaksı görüp mama bugün senin doğan günün ben seni jaksı görüp mama şuna mama Bugün senin doğan günün ben seni jaksı görüp mama Bugün senin doğan günün ben seni jaksı görüp mama Şöyle gel yerden veresiz Ağır sizden Sizden papa olmasın değil mi? Siz gelen biraz yüzü kaldı Ben bekleyiniz Ağır o
Avvalom bor familiyaga o'xshab ketsizlar. Mani qizim nomidan kelgan ekansizlar, xudoim qizim baxtli bo'lsin, xushomad qo'chaqarsin, kattakon rahmat. Xudoim sizlarning yoshlaringiz kelsin, bizlarning yoshlarimiz ham o'tsin. Hammaga rahmat, xush kelibsizlar, rahmat, boy bo'lsin. Ol, siz ham aytin qizimga. Qizim Nurver baxtli bo'lsin, xudoim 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 ota-onasini bilan mehribon qildi. Qudam 100 yıldan kelib shunday mehribonlik oqibat ko'rsatsin. Hammamizga shunday qizlarning, ballarning oqibatini ko'rsatsin, mehribonlik ko'rsatsin. Shunga qarasa, shu yerda qizim yaraydi. Mana qizingiz bo'lgan ishlaydi shu yerda. Qancha yildan beri Moskvada? 2 yil bo'ldimi? Yig'ladingiz, qizingiz bo'lsa ishlaydingiz aytganingizda. Mana yaxshi. Qushaqlab betlarini o'padingizmi? Mana qara. Hop, ochamiz endi. Buni qarayapa. Tabriklaymiz ana olib keldik. Hopa. Tabriklaymiz. Kichkina qara, kichkina. Tabriklaymiz. Voy, ana sizga surprizim, mana sizga Come on.
inir salam Meni sen aldama Baram desen baram Süydüm seni kullam Donatma oynar turman Hayatma inan gerek Senden haberim çok koy Salam benim salam Meni sen aldama Baram desen baram Süydüm seni kullam Ağlımda barıbın bir kayıplama Tanamadım neki seni şu inama
Айтын апа. Бананна тулган тилерим, кудалашсын. Дарыкна кошак катага айтам. Алайгой. Мен хатны көрөсөн. Мына аман сау мына жаханды өйлөтүп, көрөсөн. Амин диваренлер, амминлер. Үйлөнүш кетирген экен, а? Балларын кызыгына көрүп, жакшы бир семей болуп жетсин аман. Жакшы болуп, яса бергенсиңдер, кудалашсын. Аман эсен. Башкы болуп, кошак катага. Абиҗан.
Hazır balalar. Günleriniz kutlu olsun. Koşkanlar bilen koşa karayıp doğayım. 100 yaşlarda ötü bir orgazlar. Ayda bir akıllı, okumuşlu gelin yazgay. Doğayım Cahan'a. Buna balalardan mertebesi bundan belent olsun. Doyma doy. Hem vakit yakışık günlerde hizmet etçilerge de nasip etsin. Sizlerden hem yakışık günlerde barış sizlerge de. Маша, мына кайнымына бүн келимнин сондай кубанычына шерип болуп отурак эмес, со экөөнө кудайым 100ге чыктым, 100дан ам зият жатасын. Со ма балдарынын, кызларынын кызыгын көрсүн, жакандан үйлөндүрүп содан ам жакшы келин ап, солардан ам акты акшап алып көрүп насип этсин. Насип кызым ам со ама сал сау жүргөй барган, ма балам ам сау жүргөй. Бардык жерде отургай, со дана менен зарып токтулкайм ак, 100ге чыгып картайып, кудайым сундайды көбүн көрүп жүргөй, хамме агайын тууган менен көрүп жүргөй.